Assalomu alaykum do'stlar aziz va podpischikoy g'aromi. Az shuma ehtiromona xo'yish mekunam, kanalimga obuna shavet, mo qo'shish mekunam, har roza kursor bahri shuma sari vaqt peshnihod kunem, barodaro zinda va sarbanon bo'lsin. Navora bo diqqat to oxirisha tomosha kunet. Raftem. Qurbi asori imroza. 1000 rubl barobar as 170 somoni 50 dirham. 100 dollar barobar as 1000 somoni. 100 yevro bo'lsa barobar as 1025 somoni.